Dasturimiz davom etadi. Hayotda filmlarni ko'rib, ulardan zavq qolaversa, ma'naviy oziqa oladigan insonlar ko'p. Ammo ulardagi detektiv sahnalar, bosqinchilik, talonchilik epizodlaridan qattiq ta'sirlanib, ana shu holatlarni hayotda ham sinab ko'ruvchilar uchrayapti desak, bunga ishonasizmi? Endi har holda poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi do'konlardan birida yuzda niqob bilan bostirib kirgan bosqinchilar o'zlarini ana shunday kinofilm ta'sirida bu ishga qo'l urganliklarini aytishayotgan paytda bunga menimcha ishonmasdan ilojimiz yo'q. Xo'sh, aslida-chi, vaziyat qanday bo'ldi? Tongi soat 4:30-5 lar atrofi. Yunusobod tumanidagi bekatlardan birida joylashgan do'konda sotuvchilardan biri shirin uyquda, ikkinchisi ham uyqu aralash nima bo'layotganini anglay olmay qoldi. Do'konga bostirib kirgan niqobdagi ikki nafar shaxs qo'lida pichoq bilan tahdid qila boshladi. Ulardan biri savdodan tushgan pullarga yopishdi. Kamiga bir quti tamakini ham o'marishdi. Bosqinchilar ketgach, kuchli qo'rquvdan shok holatiga tushgan sotuvchilar 102 raqamiga qo'ng'iroq qilishgan. Tezkor guruh voqea joyiga yetib borib, surishtiruv ishlarini olib borganda qo'rquvdagi sotuvchilardan biron bir ma'lumot olish imkoni bo'lmagach, yon atrofdagi kuzatuv kameralari ko'zdan kechirildi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida ushbu shaxslar oq rangli Spark rusumli avtomobilni sal uzoqroq qo'ygan holda davlat raqamlariga yetib hamda o'sha avtomobilda voqea joyidan yashirinishadi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida ushbu avtomobil topilib, ikki nafar noma'lum shaxs sig'izdan ushlanib qo'lga olinadi. Bosqinchilardan birining gapiga ko'ra, ular go'yoki kinolardagi holatni o'zlarida sinab ko'rishmoqchi bo'lishgan. Tasavvur qiling, 27-26 yoshdagi oilali, kezi kelsa boshqalarga aql o'rgatish yoshidagi yigitlarning qandaydir kinolar ta'sirida jinoyatga qo'l urishi kulguli emasmi? Kinolarni gaplashib ketdi, chet el kinolarni gaplashib, anaqa-anaqa bo'ladi, anaqa bo'ladi deb kimiz ham kinolarda ko'rganim qiziqib, qo'rqish maqsadida kirildi. Orqa bagajimda shu ro'mol bilan bolam o'yinchoqlari, narsalar bor, o'shani olib kirdim. Ko'rsangizsan, hazilman chiqib ketib qoldim. Qiyin ishimdan afsus, kechirim so'rayman. Boshqalar mazkur holat yuzasidan Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan jinoyat sodir qilgan shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining 164 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Aybdor shaxslarga qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlanib, hozirda dastlabki tergov harakatlari davom etmoqda. Unutmang, bosqinchilik bilan kimnidir qo'rqitib, zo'rlik ishlatib, o'zgalar mol-mulkini talon-taroj qilishga nisbatan jinoyat kodeksiga ko'ra 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin. Halol pul ishlab topishdan ko'ra egri yo'lni tanlagan bu yigitlar afsuski endi umrining eng navqiron yoshini ozodlikdan yiroqda o'tkazishadi.